19 fevralda 2013 yilgi O'sh qirg'inida tartibsizliklarni uyushtirish va militsiya xodimini o'ldirganlikda ayblanib umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan huquq faoli Azimjon Asqarov xalqaro tashkilotlar va Qirg'iziston huquq-tartibot organlariga ochiq xat yo'lladi. Mavzu tafsilotlari bilan Sherzod. Huquq faoli o'z maktubida qo'lga olinganidan boshlab tergov, sud jarayonlarining borishi to'g'risida batafsil aytib bergan. Azimjon Asqarov maktubida o'zining aybdor emasligini, Qirg'iz hukumatı inson huquqlari borasidagi xalqaro majburiyatlarini bajarmayotganini yozgan. Asqarov o'zining umrbod qamalishini o'sha davrda hukumat tepasida bo'lganlar buyrug'i deb hisoblaydi. U 2010 yilda Qirg'izistonni boshqargan muvaqqat hukumatni sud ishlariga aralashganlikda ayblab, jinoyat ishi faqat meni ayblashga qaratilgan edi degan fikrni bildiradi. Shuningdek, u sud militsionerlar o'limida haqiqiy aybdorni aniqlash uchun emas, meni millatlararo nizoni qo'zg'aganlikda ayblash maqsadida o'tkazildi deb yozgan. Unga ko'ra, sud jarayonlarida voqea joydan olingan dalil va hujjatlarga e'tibor qaratilmagan. Huquq faoli qo'lga olinganida qiynoqlarga solinganini, uni qiynoqqa solganlarga nisbatan chora ko'rilmaganiga ham to'xtaladi. Jumladan huquq faolining murojaatida quyidagi so'zlar bor: "Agarda sudlar huquq va daxlsizlikka ega bo'lganlarida meni umrbod qamoqqa hukm qilishni buyurgan muvaqqat hukumat rahbari Roza Otunbayeva buyrug'ini bajarmas edi. Uning sud tizimiga aralashuvi 100% isbotlangan. Lekin negadir 10 yil o'tsa ham sudlar mening jinoiy ishim bo'yicha Roza Otunbayeva belgilab bergan ramkadan chiqa olishmayapti." Huquq faoli murojaatini Qirg'iziston xalqi mening xudo, xalq, qonun oldida aybsiz ekanimni bilishini istayman deya yakunlagan. 2020 yilning yanvar oyida Azimjon Asqarovni qamoqxonaga borib ko'rib kelgan turmush o'rtog'i Hadicha Asqarova Ozodlik bilan suhbatda huquq faolining sog'lig'idan tashvish bildirdi. Ancha mazasi bo'lmay qopti. Shamollab shekilli to'xtamay yetolyapti. Gapirsam ham sal beriroqda gapirsam ham uncha qulog'i ham eshitmayapti. Bir narsalar ko'rdingiz desam men ko'zoynak ko'rolmayman. Tez-tez qon bosimi tushib ketar ekan. 70ga tushib qolyapti ekan. Sovqatashi bellariga nuqul men qalin qo'ya sobar berganman. Qishin yozman shu oyoqlariga to'qib berganman shu tizzasidan tepasigacha shunaqa kiyib yuradi. Deydi Hadicha Asqarova. O'tgan yilning 2-dekabrda Qirg'iziston Oliy sudi Jalolobodlik huquq faoli Asqarovning kassatsion arizasini ko'rib chiqib, ommaviy tartibsizliklarni uyushtirish ayblovi asosida jazo muddatini qisqartirib, milliy nafrat asosida odam o'ldirish ayblovini odam o'ldirish aybloviga almashtirgan. Asqarovning ishi joriy yil 25 fevralda Oliy sudda qayta ko'rilishi rejalashtirilgan. 2016 yilning aprelida BMTning inson huquqlari bo'yicha qo'mitasi Qirg'iziston rasmiylarini inson huquqlari himoyachisi ishini qayta ko'rib chiqishga chaqirgan. Qo'mita o'z qarorini noqonuniy qo'lga olish, qiynoqlar qo'llash va Azimjon Asqarovni og'ir sharoitlarda saqlab turilishi bilan asoslagan. Qirg'iziston sudi ishni yangi holatlar bo'yicha qayta ko'rib chiqqan, biroq hukmni o'zgarishlarsiz qoldirgan.